Markaziy Osiyo tarkibiga kiruvchi 5 mamlakatning nafaqat tili, dini, madaniyati, balki qadriyatlari ham mushtarak. Ushbu 5 xalqning tarixiy ildizlari ham bir-biriga chambarchas bog'liq. Ularni iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy o'tmishda buyuk ipak yo'li birlashtirgan va rivojlanishi uchun katta hissa qo'shgan. Ushbu yo'llardan kimlar bosib o'tmagan, nimalar tashilmagan deysiz va tuyalarga yuklangan sandiqlarda qimmatbaho buyumlardan tortib ilmiy, estetik, tarbiyaviy ahamiyatga molik g'oyalar ham dunyo bo'ylab yoyilgan. Albatta, buguncha bugun Markaziy Osiyo, ya'ni bu tarixiy mintaqani nima birlashtiradi? Modern yo'llari bormi yoki savolni biroz o'zgartirsak, tuyalarning muqobillari qanday? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aynan bugun mana shu mavzular yuzasidan turli fikrlarni, muhokamalarni eshitamiz va studiyamizga ko'plab ekspertlarni, soha mutaxassislarini ham taklif etganmiz. Jonli efirdagi muhokamalarimizga siz ham qo'shilishingiz mumkin. Biz jonli efirdamiz, e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Marhamat. Marhamat. 3 million kvadrat kilometrdan ortiqroq maydon va unda istiqomat qilayotgan 80 milliondan ortiq aholi. Ular 5 davlatda yashab, 5 xil tilda so'zlashsa-da, Markaziy Osiyo tushunchasi birlashtiradi va qardoshlik o'rtadagi munosabatlarni mustahkamlaydi. Markaziy Osiyo iqtisodiy forumi, Markaziy Osiyo davlatlari parlamentlararo forumi, Markaziy Osiyo ekspertlar forumi, Markaziy Osiyo yoshlar forumi, Markaziy Osiyo yetakchi ayollar muloqoti, Markaziy Osiyo fuqarolik jamiyati forumi kabi o'tkazilayotgan va turli sohalarda 5 mamlakat vakillarini manfaatli bir joyga jamlayotgan forumlar ham yagona o'tmish va yagona kelajak tamoyili uchun ahamiyatli. Ayni shu davlatlar o'rtasida barcha sohada hamkorlik kun sayin rivojlanib bormoqda. Bu gaplarni esa raqamlar ham isbotlaydi. Misol uchun, 2016-2022 yillarda O'zbekiston bilan mintaqa mamlakatlari o'rtasidagi qo'shma korxonalar soni 312 tadan 1.6 mingtaga ko'paygan. 6 yil ichida Markaziy Osiyo davlatlarining yalpi ichki mahsuloti 50% o'sdi va 446 milliard dollardan oshdi. Bundan tashqari, tashqi savdo aylanmasi ham 2 barobarga ko'payib, qariyb 225 milliard dollarni tashkil etdi. Oxirgi bir necha yil ichida mintaqaning o'zaro ichki savdo aylanmasi 2.5 barobarga, ya'ni 5.5 milliard dollardan 13.5 milliard dollarga o'sgan. Va albatta tomoshabinlarga murojaat qilmoqchiman. Yana eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz. Mavzu bo'yicha takliflaringiz va savollaringiz bo'lsa, RTV Minbar bot manziliga yo'llashingiz mumkin. Kamoldan aka, dastlab sizga yuzlanmoqchi edim. Xush kelibsiz. Studiyamizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Va Markaziy Osiyoning geografik jihatdan joylashuvi qanchalik ahamiyatli? Mana shuni ahamiyatini dastlab tushuntirib bersangiz. Xo'p, ya'ni planetamizda bir qancha qit'a mavjud va ulardan eng kattasi Yevrosiyo qit'asi, ya'ni hududiy jihatdan buyog'i Yevropadan boshlanadi g'arbda va sharqda Yaponiya bilan tugaydi. Ya'ni Afrika yoki boshqa qit'alardan ko'ra anchagina katta. Va biz mana shu qit'aning qoq markazidamiz. Bir vaqtlar mana yuqorida tilga olingan Buyuk Ipak yo'li haqida gapirildi. Buyuk Ipak yo'li Xitoy, sharqda Xitoy bilan, hattoki o'sha uzoq Arab davlatlari va Yevropa davlatlarini ham birlashtirgan. Lekin Buyuk Ipak yo'li bu Markaziy Osiyoning integratsiyasida birlamchi rol o'ynamagan. Biz har doim tarixan Markaziy Osiyo yagona bir hudud bo'lganmiz, ya'ni rus tilida aytganda prostranstvo. Kartada bittagina texnik xato o'tib ketdi. Markaziy Osiyo deyilganda Qozog'istonning xaritasi ko'rsatilmadi. Bunga e'tibor berish kerak. Ya'ni demakki, davrni sotsiologiyasiga biroz to'xtaladigan bo'lsak, bir vaqtlar demak, o'rta asrlarda mana bizdan Buyuk Ipak yo'li o'tgan. Ko'p o'tmasdan dunyo transport, logistika va taraqqiyotida yangi bir davr boshlanadi. G'arbiy Yevropa kolonializm orqali, ya'ni dengiz yo'llari ochiladi va shu sababli mintaqada o'sha Buyuk Ipak yo'liga bo'lgan ehtiyoj anchagina tushib ketib qoladi. Va mana keyingi 2 asrda temir yo'li paydo bo'ldi. Va keyingi davrda dunyo dengizlari orqali boradigan o'sha kemalar, Suvaysh kanali bo'lsin, boshqa kanallar bo'lsin, ularning o'tkazish qobiliyatini bugun ular to'liq qoniqtira olmaydi. Va bir qancha boshqa demakki, transport taraqqiyoti bilan bog'liq bo'lgan va geosiyosiy vaziyat bilan bog'liq bo'lgan holatlar, omillar borki, qaytadan Markaziy Osiyoga bo'lgan ehtiyojni kuchaytiryapti. Ya'ni insoniyat taraqqiyotining shunday bir nuqtasiga kelyaptiki, oldinlari masalan juda ham katta bo'lgan makro hududni, demak, kechib o'tish, katta cho'llarni, demak, o'tish ancha mashaqqatli bo'lgan. Lekin bugungi texnologik rivojlanish bu muammolarni tez va samarali hal qilish imkoniyatini beradi. Kamoliddin aka, Markaziy
Osiyoda joylashgan davlatlarning bir umumiy bitta nuqtada birlashgan g'oya atrofida birlashtiruvchi tarixiy ildizi, kelajakdagi rejalari haqida ham gaplashsak. Boshqalardan ham javob olsak bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Markaziy assalomu alaykum. Markaziy Osiyo davlatlarini birlashtirib turuvchi va ularni integratsiya jarayonlarini kuchaytirishga hissa qo'shuvchi bir necha yangi sohalar rivojlanib kelyapti, hayotimizga kirib kelmoqda. Birinchi navbatda nima o'sha g'oyalarni amalga oshirishga to'sqinlik qilayotgan omillar nima? Birinchi navbatda Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasida integratsiya jarayonlarini kuchaytirish bilan bog'liq bo'lgan yangi sohalardan biri bu iqlim o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan muammolar. Iqlim o'zgarishi, ob-havoning isib ketishi va keskin sovishi natijasida yuzaga kelayotgan holatlar, transchegaraviy daryolar bilan bog'liq bo'lgan muammolar, suv yetishmovchiligi bilan bog'liq bo'lgan muammolar. Bu muammolar Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasida integratsiya jarayonlariga to'sqinlik qilish bilan bir qatorda ushbu muammolarga qarshi kurashda kuch va vositalarni birlashtirish yo'li orqali Markaziy Osiyo mamlakatlarini yagona maqsad sari kelajakka harakat qildiradigan bir qandaydir bir imkoniyat sifatida ham qarash mumkin. Va bu narsani yechimi nafaqat Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi o'zaro hamkorlik jarayonlarining kuchayishi bilan bog'liq. Balki kuchli mamlakatlar, qo'shni mamlakatlarning ham shu boradagi katta-katta imkoniyatlari va yutuqlarini Markaziy Osiyo mamlakatlarining yagona manfaatlariga xizmat qildiradigan tarzda oqilona siyosatga ham bog'liq. Bu albatta O'zbekiston tashqi siyosatida ko'rinmoqda. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidenti meni fikrimcha Markaziy Osiyo mamlakatlarining integratsiya jarayonlariga eng ko'p umidvor bo'lgan va unga baralla harakat qilayotgan davlat rahbarlaridan biri deb o'ylayman. Ammo bunga o'sha Markaziy Osiyoni integratsiya jarayonlarini kuchaytirishga qaratilgan tashqi siyosatimizni amalga oshirishda faqat yutuqlarimiz va yutuqlarimizga to'xtalmasdan bir necha kamchiliklar ham mavjud. Birinchi navbatda Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasida integratsiya jarayonlariga yondashuvlarning har xilligi ushbu jarayonlarni tezlashishiga to'sqinlik qilayotgan har bir mamlakatda har xil yondashuv demoqchi. Xuddi shunday. Masalan, O'zbekiston eng katta integratsiya jarayonlariga ilgari suruvchi mamlakat sifatida o'z tashqi siyosatini namoyon bo'lmoqda. Ammo Qozog'iston ma'muriyatini oladigan bo'lsak, eng katta prioritetlardan biri hozirgi kunda qozoq identifikatsiyasini qanday qilib shakllantirish bilan bog'liq masalalar oldinga qo'yilyapti. Bu sohadagi farqlar albatta bu yirik farq emas, lekin har holda integratsiya jarayonlarini yanada kuchaytirishiga, yanada tezlashishiga sekinlashtiruvchi omillardan biri sifatida qarash mumkin. Tushunarli. Hozir qo'shimcha qilgan tarzda mintaqaviy o'ziga xoslik to'g'risida gapiryapmiz. O'zbekiston va o'zi Markaziy Osiyo mamlakatlari tomonidan ilgari surilgan qanaqadir loyihalar bormidi degan savolga shunday javob bersak bo'ladiki, mustaqillikka erishgandan so'ng Markaziy Osiyo davlatlari Turkiston umumiy uyimiz degan bir mintaqaviy o'ziga xoslik tushunchasi bilan ilgari surishdi. Lekin ammo ba'zi qo'shni mamlakatlarimizga bu tushuncha to'g'ri kelmadi va hozirgi kunga kelib 2016-17 yillarga kelib bo'shlik paydo bo'ldi va hozir shu birlashishga bitta qanaqadir to'siq bo'lib qolmoqda. Va o'ylaymanki, hozir 2017 yilda mana hozir hamda ta'kidlab o'tdilar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti haqiqatda ilgari Markaziy Osiyo mamlakatlarining integratsiyasi bo'yicha ko'p tashabbuslarni ilgari suryaptilar. Shu tariqada aytish mumkinki, 2017 yilda O'zbekiston Respublikasi prezidenti aynan Markaziy Osiyo maslahatlashuv uchrashuvini ilgari surganlar. Va hozirgi kunga kelib maslahatlashuv uchrashuvi bu norasmiy shaklga ega bo'lgan holda kelmoqda. Ammo hozir institutsionallashuv masalasiga ham alohida hozir urg'u berish deb o'rinli deb hisoblayman. Lekin mintaqaviy o'ziga xoslik tushunchasi hozirgacha shakllanmagan va o'ylaymanki, hozir Hamza aka aytganlaridek har bir mamlakat Markaziy Osiyoda o'zini tushunchalari bilan chiqyapti. Lekin biz unifitsirovanni bitta tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Umumiy bitta tushunchani shakllantirish kerak demoqchi, tushunarli. Va bizda yana bir savol bor, ushbu savolni esa... Sun'iy intellekt, uyg'on, seni eshitishga tayyormiz. Marhamat. Markaziy Osiyo yagona va boy o'tmishga, umumiy madaniyatga ega. Mintaqa davlatlari o'zaro hamjihatlikda mavjud muammolarni hal eta oladi. O'zbekiston jahonda o'z o'rnini topishi, xalqaro maydondagi pozitsiyasini kuchaytirishi, mintaqada tinchlik va barqarorlikni mustahkamlashi uchun ham qo'shnilar bilan yaqin aloqalar kerak. Bunda hamma davlatlar g'oya jihatidan yakdilmi?
Aynan hozir aytgan fikrlaringizni bir umumiylashtirib savol berdi. Bu savollarga Oloddinaka Marhamat siz tarafingizdan javob bersak, keyin boshqalarni ham tinglaymiz. Albatta, bu masalani bu masala haqida juda ko'p gapirish mumkin, lekin bitta narsani alohida ta'kidlab o'tish kerakki, Markaziy Osiyo davlatlari jumladan O'zbekiston agar Markaziy Osiyo davlatlari 5ta davlatdan bitta pozitsiyadan chiqadigan bo'lsa, bu nafaqat O'zbekistonni, balki Markaziy Osiyo davlatlarining ham manfaatlari uchun xizmat qiladi va kichkina davlat bo'lish, nisbatan kichikroq davlat bo'lishimizga qaramasdan, jahonda boshqa yirik davlatlar, jumladan Rossiya, Xitoy, Yevropa Ittifoqi, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan juda ham katta muzokaralarda juda ham katta ustunlikka erishishimiz mumkin deb o'ylayman. Kamoliddin aka, umumiy olganda dinimiz bir, xalqi, tillarimiz ham bir-biriga juda ham yaqin, lekin yakdil g'oyaga tarafga ketishga nimalar to'sqinlik qiladi bugun? Xo'p, to'g'ri aytdingiz, Markaziy Osiyo xalqlarining umumiy fundamental o'zliklari ayni yoki juda ham bir-biriga yaqin. Demak, qiyoslash uchun Markaziy Osiyoni Kavkazga har doim qiyoslayman. U yerda Ozarbayjon, Armaniston, Gruziya. Hattoki xristian pravoslav bo'lgan Armaniston bilan Gruziya o'rtasida ham fundamental ziddiyatlar va farqlar mavjud. Ya'ni bu Kavkazdagi 3ta davlatning integratsiyasi haqida gapirish imkonsiz. Lekin o'tmishda biz yagona hudud bo'lganmiz, yagona davr ham bo'ldik. Ya'ni davlat ham bu Turkiston. Demak, mintaqaning 4ta davlati bu turkiy xalqlar. Lekin din nuqtai nazardan hamma sunniylar va bitta fiqhi va demakki dinda va fiqhi maktabda. Ya'ni bu integratsiya uchun juda ham muhim bo'lgan omil. Endi shunday bir davr bo'ldiki, mintaqa davlatlari geosiyosiy ikkita komandaga bo'lingandi, ikkita tarafga bo'lingan edi. Misol uchun Qozog'iston bilan Qirg'iziston, bu Rossiyaning strategik katta loyihalari mavjud, integratsion, strategik, geostrategik, ya'ni KXSHT kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti. Haligacha bu davlatlar a'zo. O'zbekiston esa 90-yil yillarining oxiridan toki 2005-yil yillarga qadar tashqi siyosatda, geosiyosatda g'arbga orientir oldi. To'g'ri, bu ichki siyosat o'zining aksini topmadi. Ya'ni mintaqa davlatlari tashqi geosiyosiy masalalarda ikkita komandaga bo'lingan edi va fundamental ziddiyatlar mavjud edi. Lekin 2016-yil yildan boshlab mana shunday ikkita komandaga yoki ikkita demak tarafga bo'linish mavjud emas. Bugun 5ta respublikaning barchasi tashqi siyosatda ko'p vektorli va demakki imkon qadar o'rtada koordinatsiya qilish holati mavjud. Va hozir aytganingizdek chegaralar ham bugun qaysidir ma'noda ochildi, eshiklar ochildi deb ham ayta olamiz. O'zbekiston tarafidan ochildi, lekin hali mintaqa davlatlarining ichki siyosiy tizim bilan bog'liq bo'lgan tafovutlar hali rol o'ynaydi. Misol uchun O'zbekistonda 2016 yildan boshlab demak barcha qo'shni davlatlarga ochildik. Integratsiyaning bugungi tashabbuskori O'zbekiston, lekin hali mana yuqorida aytilgandek institutlashgan integratsiya hali bizda boshlangani yo'q. Institutlashgan degani bu siyosiy kayfiyatga qaramaydigan davlat rahbarlarining yoki davlat institutlarining kayfiyatiga qaramasdan mustaqil ishlaydigan, barqaror ishlaydigan institutlarga aytiladi. Misol uchun Yevropa Ittifoqida yoki ASEAN'da yoki boshqa integratsion loyihalarda mana shunday institutlar mavjud. Lekin bizda Markaziy Osiyoda bugun integratsiya jarayoni bo'lmayapti, integratsiyaga tayyorgarlik bo'lmayapti. Tayyorgarlik. Tushunarli. Va hali natijalar, kutilayotgan natijalarga yetib borishimizga baribir bir necha bosqichlar, qadamlar bor demak. Albatta, lekin bitta masalaga alohida urg'u berish kerakda. Integratsiya jarayonlari bu qandaydir bir statik holat emasda, bu jarayon, ya'ni uzoq vaqtni talab qiladigan jarayon. Uni boshlanishi bor, o'zini eng cho'qqisiga chiqishi bor va quyiga tushishi bor. Shunday ekan, Markaziy Osiyoda integratsiya jarayonlariga bo'lgan harakatlar har doim kuchli bo'lgan. Bunga sabab Markaziy Osiyo mamlakatlari nafaqat tili, dini, madaniyati va chegara o'sha makonda bir-biriga yaqin joylashganligi emas, balki sobiq Sovet Ittifoqi davrida bitta mamlakatning tarkibiy qismida bo'lganligi sababli infrastrukturalar jihatdan bir-biri bilan o'zaro borish kelish yo'llar va boshqa obyektlarning ham bir-biri bilan juda ham chambarchas bog'liqligi sababli ham o'sha Markaziy Osiyo mamlakatlari Sovet Ittifoqi parchalanib ketgandan keyin e'tibor beradigan bo'lsak, akademik doira vakillari ham shunga nisbatan, aynan shu fikrga nisbatan har doim xayrixoh bildirishadi. Ya'ni mustaqillikning ilk yillarida Markaziy Osiyo mamlakatlarida integratsiya jarayonlariga bo'lgan intilish juda ham kuchli bo'lgan. Sababi bitta davlatni tarkibiy qismi bo'lgan va
siyosiy o'zgarishlar natijasida parchalanib ketgandan keyin, lekin siyosiy jihatdan har xil davlat bo'lsak-da, lekin infrastruktura va boshqa iqtisodiy va infrastruktura jihatdan bir-birimizga bog'liq edik-da. Shu sababli ham jarayon har doim kerak bo'ladi. Fikringizni qisqa reklamadan so'ng davom ettiramiz. Marhamat. Buyuk ipak yo'li o'rnini temir yo'l qay darajada bosqoladi? Yangi liniyalarning ahamiyati qanday? Sun'iy intellekt ekspertlardan qanday ma'lumot so'radi? Javoblar aniqmi? Bularning barchasi birozdan so'ng minbarimiz atrofida ochiqlanadi. Markaziy Osiyo bilan bizni nima birlashtirib turadi? Yurtdoshlarimizning javobi. Chegaralarning yopiqligi iqtisodiyotga qanday ta'sir qilgan edi? 5 davlatning iqtisodiyotidagi raqamlar ko'rsatuvning o'tgan daqiqalarida ayni shu masalalar muhokama etildi. Qisqa tanaffusdan so'ng Renessans minbarida jonli efirdagi muhokamalarimiz davom etadi. Va Hamza aka, yuqoridagi fikrlaringizni albatta davom ettirishingiz mumkin va sizga yana qo'shimcha savol bermoqchiman. Markaziy Osiyoda integratsiya jarayonining o'tmishi va hozirgi kuni haqida nima deya olasiz? Fikringiz qiziq. Albatta, Markaziy Osiyoda umuman integratsiya jarayonlari haqida gapirganda, uni tarixiy jihatdan tahlil qilish eng maqsadga muvofiq yondashuvlardan biri deb o'ylayman. Men shaxsan Markaziy Osiyoda yuz bergan integratsion jarayonlarni tarixan yondashib tahlil qilganda ikkiga bo'lib tahlil qilishni maqsadga muvofiq deb o'ylayman shaxsan. Sababi 2000 o'sha hozirgi administratsiya payti 2016-yildan boshlangan bo'lsa va ungacha bo'lgan davr va undan keyingi davrni alohida qayd qilib o'tish lozim deb o'ylayman. Sababi 2016-yilgacha bo'lgan Markaziy Osiyodagi integratsiya jarayonlari ham o'sha yuqori ta'kidlab o'tilgandek 90-yillarda 2000-yillarning boshlarida va 2010-yillarning ikkinchi yarmi, birinchi yarmida ham juda ham kuchli bo'lgan. Lekin tabiiy va siyosiy jarayonlar va xavfsizlik bilan bog'liq bo'lgan holatlar yuzasidan Markaziy Osiyo davlatlarining bir-biriga intilishi va integratsiya jarayonlariga tabiiy to'siqlar mavjudligi sababli bu jarayon o'zini haqiqiy potensialini ko'rsata olmadi. Va 2016-yildan keyin esa bu jarayonlar, ya'ni O'zbekistonning ko'proqroq ochiqlik siyosatini olib borishi, Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan yanada ko'proqroq iqtisodiy jihatdan, siyosiy jihatdan muloqotlarni jonlantirishi natijasida bu jarayonlar yanada kuchaydi va albatta bunga o'sha hozirgi administratsiyaning faoliyati juda ham ijobiy samara berdi deb o'ylayman. Sababi oldingi 2016-yilgacha bo'lgan davrda to'g'risini ochiq aytish kerak, tili, dini va urf-odati bir bo'lgan xalqlar oilalar bor edi, bir-biri bilan yaqin bo'lgan, lekin ular yuz ko'rmas bo'lib ketdi. Ha, bunga tabiiy sabablar bor edi. Terrorizm bilan bog'liq bo'lgan, ekstremizm bilan bog'liq bo'lgan, chegaralarning chegaralardagi otishmalar va boshqa konfliktlar bilan bog'liq bo'lgan tabiiy sabablar bor edi. Lekin aslida bu sabablarni yengib o'ta oladigan siyosiy iroda boshqacharoq manfaatlar yo'lida xizmat qilganligi sababli bu jarayonlar qaysidir ma'noda siyosiy jihatdan o'z istalgan natijasini bera olmadi va 2016-yildan keyin bu jarayonlar yana hozirgida kuchaydi. Va bunga ko'proqroq nima deymiz, ochiqlik va ruschasiga aytamiz, iskrenness deymiz. O'sha iskrenness, ya'ni samimiylik bosh qildida. O'sha siyosiy jarayonlarning tezlashishi va integratsiya jarayonlarining yanada kuchayishiga yetishmayotgan samimiylik o'z hissasini qo'shdi-da jarayonlar kuchayishiga. Va bu jarayonlar xalqlarimizning bir-biriga bo'lgan yaqinligi kayfiyatida ham ko'rinyapti. Va chegaralar ochilgani ortidan nafaqat hukumatlar aro uchrashuvlar, balki oddiy bir Farg'ona viloyatining, Qirg'izistonning qaysidir viloyatlari yoki Tojikistonning qaysidir viloyatlari bilan ham o'zaro muloqotlar olib borish holatlarini ham ko'ryapmiz. Hozir bizda bir lavha bor, aynan mana shunday hamkorlik loyihalari, muloqotlari haqida. Assalomu alaykum. Tojikiston O'zbekistonning yon qo'shnisi, yaqin ishonchli hamkorlardan biri. Ikki xalqni bir necha ming yillik yagona tarix birlashtirib turadi. Ta'kidlash kerakki, biz turizm rivoji borasida katta ishlarni qilyapmiz. Masalan, kuni kecha prezidentimiz Xo'jand shahridagi Xo'jand qal'asi majmuasini ta'mirlash, tarixiy shaklini tiklash borasidagi ishlar yakuniga bag'ishlangan tadbirda shaxsan qatnashib, majmuani ochib berdi. Tabiiyki, siz kabi do'stlarimiz bilan birgalikda shu kabi katta hajmdagi ishlarni bajaramiz.
qilamiz va rejalarimizning ko'pi sizlar bilan. Aytib o'tish o'rinli, hozirda Tojikiston tarafi bilan turizmning juda ko'p yo'nalishlarida, xususan ziyorat, eko, agro, gastronomik turizm borasida faol ishlayapmiz, dedi Farg'ona viloyat hokimi o'rinbosari Xurshidjon Ahmedov. Turizmda hamma sohasida, mana agroturizmda oladigan bo'lsak, qanchadan qancha sug'utliklar bugungi kunda bizni giyohlarimizga yoki bo'lmasam shirindan shakar mevalarimizga hozirdan hamkorlik qilish istagini bildirib, hamda tajriba almashishda Quva tumanimizga borib, ko'chatchilik sirlarini o'rganib, bizni maktabdagi qanday ekilishidan tortib, iqlimga qanday ko'chatlarni moslashtirishni o'rganib, bu yerda ham o'zlarini tajribalarini almashyapti. Hozir endi Tojikistondagi bir uchrashuvlardan biri haqida gap ketdi, lekin Markaziy Osiyoning deyarli barcha davlatlari bilan bugun mana shunday madaniy aloqalar, do'stona munosabatlar yuksalib, yaxshilanib boryapti. Aloviddinga yana bir savol bilan yuzlanmoqchi edim. Oxirgi paytlarda katta loyihalardan biri haqida yana ko'p gapiryapmiz, ya'ni Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'l liniyasi loyihasi va bu loyiha hozir qanday jarayonda davom etmoqda? Umuman olganda bu loyihani amalga oshirish 20 yil oldin boshlangan, lekin ma'lum sabablarga ko'ra to'xtab qolgan. Ma'lum sabablarga ko'ra o'sha shimoldagi qo'shinimizni bosimlari tufayli to'xtab qolgan, lekin hozirgi kunga kelib buni amalga oshirish rejalari tasdiqlanib bo'ldi. Bu yo'l uzunligi 523 km bo'ladi va Xitoyning Qashqar shahridan boshlanib, Qirg'iziston hududi orqali O'zbekistonda Andijon shahriga bog'lanadi. Bu yo'l juda ham ahamiyatli. Agar buni oladigan bo'lsak, O'zbekiston o'z navbatida Xitoy bozorlariga kirishdan tashqari Xitoy bozorlari orqali, Xitoy hududi orqali, o'sha Qoraqurum shossesi orqali Pokistonga ham chiqishi mumkin. Bilasizki, Pokistonga chiqqandan keyin bu Hind okeaniga chiqsak ham bo'ladi. Shuning uchun bu yo'lning ahamiyati juda ham muhim deb hisoblayman. Umuman olganda bu Xitoyni o'sha yaqin sharqga ham, Yevropaga ham bog'lash uchun eng qisqa yo'l hisoblanadi. Agar bu yo'l qurib bitirilsa, yer o'sha Xitoydan to Yevropaga boradigan yo'lning masofasi 900 kilometrga qisqaradi. Va marhamat, marhamat. Va bu yo'llardan tashqari yana shuni alohida Trans Afg'oniston temir yo'llarini ham alohida aytib o'tish kerak. O'zbekiston uchun bu yo'l ham juda ham muhim. O'sha bizda aytaylik, hozirda yuklarimiz masalan Pokiston o'sha Termiz, Mazori Sharif, Peshovor orqali o'sha yana dengizga chiqyapmiz. Agar chiqadigan bo'lsa, hozirgi kunda men o'rtacha olganda 35 kun ketadigan bo'lsa, bu yo'l bitirilgandan keyin 3-5 kunga gacha vaqtda biz dengizga chiqishimiz mumkin bo'ladi. Bu albatta o'z navbatida bizni mahsulotlarimiz sifatli bo'lishi va tez vaqtda dunyo bozorlariga chiqishiga, shunday shu bilan birga transport logistika xarajatlarini ham kamayishiga olib keladi. Xo'p, bir savol, Jasur. Umuman Markaziy Osiyoda regional barqarorlik va xavfsizlik darajasi haqida ham ozgina gapirib. Umuman olganda Markaziy Osiyoda xavfsizlik tushunchasida hozir undan avval hozirgi savolingizga qo'shimcha javobingizga qo'shimcha Kamoliddin akadan ham yana bir fikr so'ramoqchi edim. Hozir aytayaptilar, dengizga chiqish vaqtlarimiz muddati qisqaradi. Misol mahsulotlarimizni olib chiqish tezlashadi deb. Lekin bundan tashqari aynan Qirg'iziston, O'zbekiston va Markaziy Osiyoning boshqa davlatlariga tranzit orqali ham yaxshi iqtisodiy daromad olish imkoniyati paydo bo'ladi ushbu loyihalar ortidan, to'g'rimi? Xuddi shunday. Biz mintaqa integratsiyasi yoki mintaqadagi transport logistika vaziyatini tahlil qilayotganda global kontekstni inobatga olishimiz kerak. Demak, bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Xitoy o'rtasidagi konseptual uchrashuv borgan sari kuchayib boryapti. Ya'ni istiqbolda Xitoy bilan demak Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri jiddiygina to'qnashuvlar bo'lishi ehtimoli yuqori. Tayvan sababli, boshqa sabablar orqali. Demak, Xitoy o'zining mahsulotlarini Yevropaga yetkazish uchun muqobil yo'llar izlayapti. Va Xitoyning strategik maqsadi bitta konteyner, 20 metrlik eng katta konteynerni misol uchun quruqlik orqali demak Yevropaga yetkazib berish 2000-2010 yillarda taxminan 4,5 ming dollar bo'lgan bo'lsa, o'shani 1,5 ming dollarga tushirish tan narxini, yetkazib berish tan narxini. Va buning uchun Markaziy Osiyoga bo'lgan ehtiyoj nihoyatda katta. Ukraina urushining oqibatlari, salbiy oqibatlari juda ham ko'p, lekin biz uchun bitta ijobiy tomoni shundan iboratki, bir tomondan, demak, Rossiya o'zining vetosini to'laqonli qo'llay olmay qoldi va Xitoyda manfaatdorlik paydo bo'ldi. Chunki unga qadar demak, Qozog'iston orqali temir yo'llar, ya'ni yuk mahsulotlari
Qozog'istonga kiradi, keyin Rossiyaga, keyin Belarusiya yoki Ukraina orqali ketardi. Demak, sanksiyalar sababli bugun Markaziy Osiyoga bo'lgan ehtiyoj yanada kuchaydi. Endi tarixan keyingi 1.5 asrdagi bizning transport logistika bog'liqligimiz faqatgina Rossiya orqali. Ya'ni biz Rossiyaning monopoliyasidamiz, boshqacha qilib aytganda. Va shuning uchun Xitoy orqali bog'lanish, Afg'oniston orqali bog'lanish, ya'ni tashqi dunyoga chiqish yoki Turkmaniston yoki Transkaspiy yo'llari orqali Eronga, Turkiyaga, boshqa yo'llarga chiqish biz uchun hayot mamot masalasi. Va tranzit orqali keladigan iqtisodiy foydalari ham bor, to'g'rimi? Albatta, Komoldin aka juda ham ajoyib fikrni bildirdilar. O'sha oxirgi 1.5 asr mobaynida. Shunga ozgina qo'shimcha tarzda aytish mumkinki, 1.5 asr mobaynida haqiqatan ham O'zbekiston endi bitta davlat tarkibida bo'lganmiz, boshqa bo'lganmiz deymiz, lekin 30 yil bo'ldi, shu narsani diversifikatsiya qilishimiz kerak edi. Lekin diversifikatsiya qilishga shuncha harakatlar bo'ldi. Buni qilmayapmiz, qila olmayapmiz deyotgan gap yo'q bu yerda. Harakatlar bo'ldi, ammo erishilgan natijalar istalgandagi holatda emas. Bunga albatta ekspert sifatida shu narsani aytish kerakki, nimaga istalgan natija bo'lmadi degan savolga javob berish kerak. O'tgan 30 yilda. O'tgan 30 yil mobaynida o'sha transport koridorlari va iqtisodiy munosabatlarni diversifikatsiya qilishga qaratilgan harakat istalgan natijani bermasligiga tabiiy sabablar ham bordi. Komondaga juda to'g'ri aytib o'tdilar. Amerika hozirgi xalqaro geosiyosat olamida yuz berayotgan o'sha ikkita qudratli mamlakat o'rtasidagi qarama-qarshiliklar afsuski bir necha boshqa mintaqalar bilan bir qatorda Markaziy Osiyo mintaqasidagi integratsiya jarayonlari va transport koridorlarini diversifikatsiya qilish bilan bog'liq bo'lgan iqtisodiy o'zi sof iqtisodiy bo'lish kerak, lekin siyosiylashuvi oqibatda bu jarayonlarga mana shu holatda juda ham katta ta'sir qildi. Xavfsizlik darajasi haqida boya savol bergan. Yuqoridagi savolingizga endi javob olsak bo'ladi, avlodning aka marhamat. Bizda ko'rishimiz mumkin har xil informatsion xurujlar. Demak, Markaziy Osiyo mamlakatlarini integratsiya jarayonlarini kuchaytirish uchun mana shu noan'anaviy tahdid turlariga qarshi kurashish borasida ham o'zaro kuch va vositalarni birlashtirish bu zamon talabi hisoblanadi. Tushunarli. Katta rahmat fikrlar uchun va ushbu fikrlarni biz birozdan so'ng tanaffusdan so'ng yana davom ettiramiz. Mintaqa mamlakatlari yana qanday loyihaga qo'l urish arafasida? Birgalikda qilinayotgan harakatlar Orol muammosiga yechim bo'la oladimi? Yagona o'tmish va yagona kelajak tamoyilining mazmun mohiyatiga birozdan so'ng batafsil to'xtalamiz. Ko'rsatuvning o'tgan daqiqalarida Markaziy Osiyo bilan bizni nima birlashtirib turadi? Buyuk ipak yo'li o'rnini temir yo'li qay darajada bosa oladi kabi savollarga javob topildi. Markaziy Osiyo iqtisodiyotidagi raqamlar ochiqlandi. Renessans minbari, muhokamalar markazi. Va Renessans minbarida jonli efirni davom ettiramiz. Hamza aka, sizga yana bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Umuman olganda, mintaqada davlatlarning o'zaro hamkorlik darajasini yana qanday usullar, yo'llar bilan oshirsa bo'ladi? Albatta, Markaziy Osiyoning integratsiyasi haqida gapirib, ekspertlar yoki bo'lmasam akademik doira yoki siyosatchilar tushunadigan bir yuqori darajadagi tonlarda fikrlarda gapiramiz, lekin eng birinchi navbatda men o'ylaymanki, o'sha integratsiya va bir-biriga yaqinlashuvni baholaydigan birinchi kriteriya yoki birinchi o'sha baho mezoni bu albatta odamlar o'rtasidagi munosabatlarni yo'lga qo'yishda qanday qilib tezlikni oshirish mumkin. Ya'ni qanday? Prezidentlarimiz ko'rishi mumkin. Birgalikda o'tirib, o'sha norasmiy tarzda galstuklarni yechib, tushlik qilishi mumkin, oshlar yeyishi mumkin. Lekin aslida O'zbekiston men mashinamga o'tirib, chegaraga borib, Qozog'istonga o'tib ketishim uchun agar 1.5 kun vaqt sarflaydigan bo'lsam, integratsiya haqida umuman gapirmasa ham bo'ladi. Shunday ekan, eng birinchi navbatda qilish kerak bo'lgan va qilish lozim bo'lgan ishlar juda ham ko'p. O'shalardan biri odamlar o'rtasidagi munosabatlarni yaqinlashtirishga qaratilgan sohalarni oldinga ustuvor maqsad qilib qo'yish bu yangi sohalardan biri bo'ladi. Qo'shimcha fikr qila olasizmi, Kamoliddin aka? Yo'q, aslida integratsiya birinchidan kun tartibida hozir 5 ta respublika o'rtasida integratsion jarayon, ya'ni bir tashkilotlar tuzib birlashuv to'g'risida gap ketayotgani yo'q. Albatta. Lekin bunday zarurat har doimgidan ko'ra yuqori. Demak, tashqi dunyo, boshqa hududlar, boshqa mintaqalarning tajribasiga e'tibor beradigan bo'lsak, hali qilinadigan ishlar juda ham ko'p. Har doim takrorlayman, birinchi qilinishi kerak bo'lgan ish biz qo'shni davlatlarga Rossiya ommaviy axborot vositalari orqali bir-birimizga qaraymiz.
mintaqaviy telekanallar, mintaqaviy butun bir mintaqani birlashtiradigan ommaviy axborot vositalari mavjud emas. Faraz qiling, 5 ta respublikada har bittasida demakki, mana shunday katta-katta studiyalar va o'z ona tilida demak efir olib boradigan va har kuni prime time'da bir soatdan vaqt beradigan telekanallar bo'lish kerak yoki ommaviy axborot vositalari. Va natijada aholi o'rtasida, mintaqa aholi o'rtasida boshqa tillar borasidagi begonalashuv yo'qolish kerak. Yaqinlashadi yana ham bir-biriga. Xuddi shunday. Undan tashqari, demak, mana yuqorida Hamza aytgandik, xalq darajasida o'rtadagi barriyerlarni olib tashlaydigan xatti-harakatlar yoki qadamlar bo'lishi kerak. Demak, aytaylik, mintaqaviy parlament, mintaqaviy jamoat kengashlari, aslida mintaqa o'rtasidagi, ya'ni mintaqa ekspertlarini birlashtirib turuvchi platformalar yaratildi. Bir yilda bir marta bo'lsa ham ekspertlar ko'rishib turibdi. Ya'ni bu jarayonlar ketyapti, lekin mening nazarimda hal qilinish kerak bo'lgan ishlar nihoyatda ko'p va ularning tezlik darajasi anchagina sust. Marhamat. Tushunali. Shunga qo'shimcha tarzda shuni alohida ta'kidlamoqchi edim. Har bir umuman jahon tajribasidan oladigan bo'lsak, integratsiya jarayonida har doim iqtisodiyot yotadi. Bizdagi hozirgi holatimizda iqtisodiy aloqalarni, ya'ni pastdan rivojlantirishimiz kerak. Ya'ni biz tadbirkorlar o'rtasidagi aloqalarni, mintaqadagi aloqalarni yanada kuchaytirish kerak. Bu o'sha Hamzaki yuqorida aytganda inson va inson omili orqali xalqlar o'rtasidagi aloqalar yana kuchayadi. Bizga ma'lumki, masalan, O'zbekistondagi tadbirkorlar hozir qo'shni davlatda nima tovarga ehtiyoji borligi va qanday xomashyo borligini biz bilmaymiz. Bu haqida hech qanaqa bironta veb-sayt yoki ma'lumotnoma ham yo'q. Bizdagi tadbirkorlar asosan Rossiyaga qarshi ko'rgan qolgan, chunki ularda an'anaviy o'zining aloqalari bor va buni o'zgartirish kerak deb o'ylayman va buni mintaqadagi davlatlar, mintaqadagi aloqalar bilan kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Bu ham o'sha yuqoridan bo'layotgan davlat rahbarlari o'rtasida bo'layotgan uchrashuvlarga qo'shimcha tarzda pastdan ham insonlar tarafdan ham yanada aloqalarni kuchaytirishga xizmat qiladi deb o'ylayman. Va albatta gaplarga qo'shimcha qilib bir ikkita raqamlarni keltirmoqchi edim. Mana hozir iqtisodiy parametrlar haqida gap ketyapti. Shu 2017 yilgacha 200 ta korxona bordi, qo'shma korxonalar Markaziy Osiyoda. Hozirgi kunga kelib ularni soni 1.5 mingga yetdi, ya'ni 6 barobar oshdi. Markaziy Osiyo mamlakatlarining yalpi ichki mahsuloti 450 milliardga hozirgi kungacha yetdi. Hozir ba'zi ekspertlar aytib o'tayaptiki, 2030 yilgacha Markaziy Osiyo mamlakatlarining aholisi 100 million kishi sonida tashkil etadi va bu katta iqtisodiy bozor hisoblanadi va shu nuqtai nazardan qaraganda Markaziy Osiyo mamlakatlarining hozirgi kundagi bo'layotgan sa'y-harakatlari mintaqani yaxlit bir hudud sifatida tashqi kuchlar tomonidan ham qabul qilinishidan dalolat. Misol uchun Markaziy Osiyo beshligi formatlarida Markaziy Osiyo plus formatlari hozirgi kunda aktual bo'lib qolmoqda. 2004 yildan bu Yaponiya, Koreyadan boshlangan bo'lsa, hozirgi kunga kelib Rossiya, Hindiston, Amerika Qo'shma Shtatlari va hokazo, hatto Fors ko'rfazining arab mamlakatlari bilan ham yaqinda uchrashuv bo'lib o'tdi. Va bu uchrashuvlar yana davom etib boradi. Hozir esa boya yuqorida siz ham ta'kidladingiz, ya'ni insonlarning bir-biriga yaqinlashuvi ham muhim ahamiyat kasb etadi deb bizda yana bir lavha bor, aynan mana shunday yaqinlashuvlardan biriga misol bo'la oladi. Xitoy va Yevropa davlatlari o'rtasidagi konteynerli poyezdlarda yuk tashish 2011 yilda boshlangan bo'lishiga qaramasdan, temir yo'l transporti qisqa vaqt ichida Yevrosiyodagi savdo-iqtisodiy hamkorlikning muhim bo'g'iniga aylangan. Shu vaqt ichida Xitoy Yevropa va Xitoy Markaziy Osiyo yo'nalishi bo'yicha konteyner poyezdi qatnovlari Osiyodagi 11 davlatning 100 dan ortiq shaharlarini, shuningdek Yevropadagi 25 davlatning 217 ta shaharlarini o'zaro savdo rishtalar bilan bog'lashga ulgurdi. Yillik raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, 2020 3-chi yilning o'zida ushbu yo'nalish bo'yicha 17.5 mingdan ortiq yuk poyezdida deyarli 2 million konteyner tashib o'tildi. Ammo yuqoridagi raqamlar quruqlik yo'lda tashib o'tilishi mumkin bo'lgan umumiy yuk hajmining atiga 10-15%ni tashkil qilmoqda xolos. Ko'rsatkichlar agarda 100%ga yetkazilsa, bir yilning o'zida 15-20 million konteyner tashib o'tilishi mumkin. Temir yo'l transport sohasida yuz berayotgan zamonaviy tendensiyalar Markaziy Osiyo uchun o'zining o'sha qadimgi ipak yo'li davrida bo'lgan strategik va iqtisodiy salohiyatini yana bir bor tiklab olish uchun katta imkoniyat yaratib bermoqda. Va marhamat, fikrlaringiz. Bir bitta narsani
ta'kidlab o'tish lozim deb o'ylayman. Markaziy Osiyo haqida, integratsiya jarayonlari haqida gapirib, bunga siyosiy irodaning qay darajadaligi va uni amalda joriy qilishga bo'lgan harakatlar o'rtasida solishtirsak, siyosiy iroda juda katta tezlikda va amaliy harakatlar juda ham suskashlik, sekinlik bilan ketmoqda deyish mumkin. Integratsiya jarayonlarida hamkorlik yo'qmi? Albatta bor. Madaniy gumanitar sohada, sport sohasida, mintaqa mamlakatlar o'rtasida turli xil turnirlar, boks bilan bog'liq va yangi turdagi sport turlari, UFC'lar bilan bog'liq bo'lgan turnirlar juda ham o'tkazilib kelmoqda. Sport musobaqalar. Lekin muammo shundan iboratki, o'sha sport musobaqalariga borib, agar voqea joyidan o'sha sport zallaridan borib kuzatsangiz ham, tabiiy tarzda muxlislar bo'linib oladi-da. Ajralib olgan bo'ladi. Bunga bunday holat yuzaga kelishiga muammo nimada? O'shaning uchun men o'ylaymanki, yana bitta taklif sifatida takliflar, muloqotlar va boshqalar ko'p bo'lishi bilan bir qatorda shunday holatlar yuzaga kelishiga sabablarni odamlarni o'zidan ham fikr mulohazalarini olish kerakda. Ikki tomonlama bo'lishgan muloqot. Tushunarli. Va bizda hozir yana bir lavha bor. Boy yuqorida Tojikiston bilan viloyatlar o'rtasida madaniy aloqalar o'rnatilayotgani haqida lavhani efirga uzatgandik. Hozir esa aynan mana shunday jarayonlardan biri Qirg'iziston Respublikasi bilan O'zbekiston o'rtasidagi muloqotlar haqida. Marhamat. Biz turgan joy Batkenning Madigen geoparki hududi 8000 gektar maydonni egallagan. Qadimda bir necha ming, balki million yillar avval Sarmat nomi ostidagi dengiz bo'lgan va biz turgan joylar uning eng tubi deya aytiladi. Bu yerdagi kichik tog' tizmalari juda ham ajoyib. Mana bunday turli ranglarga ega. O'zbekiston va Qirg'iziston prezidentlarining oliy darajadagi tashriflari, imzolangan qator bitimlar ijrosi yuzasidan o'zaro chegaradosh bo'lgan Farg'ona va Batken rahbarlari ham bir necha bor uchrashdi va mamlakatning ikki viloyati o'rtasidagi hamkorlikni yanada yaxshilash bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Unga ko'ra bir qator vazifalar kelgusida bajarilishi lozim bo'lgan ishlar belgilangan. Jumladan turizm sohasi vakillarining bir-birlari bilan fikr almashishlari, malaka oshirishlari, diqqatga sazovor joylar bo'ylab press-turlar tashkil etish, sayyohlik markazlarini ommalashtirish, ikki yurt fuqarolarining bir-biriga keldi-ketishini yanada yaxshilash kabilar reja qilingan. Mazkur tadbir farg'onaliklar tashrifi shu yo'ldagi yana bir amaliy qadam ekanligi bilan ham ahamiyatli. Yaqin atrofda istiqomat qiladigan aholi mehmon do'stligi bilan tanilgan. Cho'qqidagi yengilgina tushlik, shirin taomlar, es turadigan shabboda va quyosh nurlari har qanday odamga xush yoqishi shubhasiz. Bu gal ham shunday bo'ldi. Agar shu yergacha yetib kelsangiz, bilingki siz go'yoki Batkenda emassiz. O'zingizni boshqa olamga tushib qolgandek his qilasiz. Shu darajada ajoyib muhitki insonni o'ylashga majbur qiladi. O'tgan damlarni yodga olish, yaxshi yomonni muhokama qilish uchun nazarimizda eng yaxshi joylardan biri. Lavhani tomosha qildik va vaqtimiz oz qolyapti. Jasur, yana bir masalaga to'xtalib o'tishimiz kerak. Ekologik muammolar oqibatlarini yumshatish masalasida mintaqada qanday muhim ishlar amalga oshirilmoqda? Ekologik masala juda ham dolzarb masala. Va ekologik birinchi navbatda iqlim o'zgarishidan bog'liq bo'lgan muammolar qaysilar? Buni sanab o'tish kerak. Birinchisi eng katta muammo bu suv tanqisligi. Bu juda ham O'zbekiston o'tgan 2023-2022 yil mobaynida o'z boshidan o'tkazdi. Ya'ni O'zbekiston daryoning, Amudaryo va Sirdaryoning quyi oqimida joylashganligimiz sababli biz asosiy faoliyat turimiz dehqonchilik. O'zbekiston milliy boyligi shakllanishida dehqonchilikning o'rni nihoyatda katta. Demak, suv talab qiladi. Iqlim o'zgarishlari albatta suvlarning tanqisligi va suv yetishmovchiligi bilan bog'liq bo'lgan muammolarni yuzaga keltiryapti. Va bu o'z o'rnida integratsiya jarayonlariga ham to'sqinlik qilayotgan va imkoniyat tug'dirayotgan muammo. Ya'ni qanday? Amudaryo va Sirdaryoni bitta hayot rishtalari deb oladigan bo'lsak, Markaziy Osiyoda. Uni suvidan foydalanishga bo'lgan munosabatlar, yondashuvlar ham har xilda. Daryoning tepasida joylashgan mamlakatlar Amudaryo va Sirdaryo suvidan asosan energetika ishlab chiqarishda foydalanishga harakat qiladi. A daryo quyidagi mamlakatlar esa dehqonchilik. Munosabatlarning va yondashuvlarning har xilligi, farqlarning va muammolarning yechimiga bo'lgan yondashuvlarning har xilligiga olib kelyapti. Va buni yechishga qaratilgan harakatlar juda ham kuchayib ketdi oxirgi paytlarda. Bundan tashqari yana qo'shimcha ham muammo mavjud bo'lyapti. Faqatgina Markaziy Osiyoning 5 ta davlat orasida emas, balki yangi Afg'oniston Qo'shtepa kanali qurilishi bilan bog'liq bo'lgan muammolar ham talaygina. Va ularga albatta bormi? Olodunaga? Ha, albatta, o'sha Hamza aka yuqorida aytgandek, yuqori oqim davlatlari energetika manbai sifatida foydalanishi, quyi davlatlarning esa
asosan qishloq xo'jaligida foydalanishi, bu suv masalasini biz o'sha energetika suv masalasini o'zaro bog'liqlikda ko'rib chiqishimiz kerak deb o'ylayman. Bu masala ayni paytda 5 davlatlarni yanada hamkorlikni kuchaytirish uchun bir vosita bo'lish kerak deb o'ylayman. Lekin o'sha iqlimni o'zgarishi, o'sha suvlarning kamayib borishi bu global tendensiya, hamma joyda ko'rishimiz mumkin. Lekin eng asosiy muammolardan biri suvni to'g'ri foydalanish muammosi hisoblanadi. Ma'lumki, Markaziy Osiyoda o'sha suvni o'rtacha kubometrdagi narxi 2.5 dollarni tashkil qiladi. Bu jahon standartidan ancha pastda. Jahon standartiga ko'ra 19 dollar 1 sent tashkil qiladi. Bu esa suvni ishlatishda narxini pastligi, buni ham samarali foydalanishiga xalaq berishi mumkin-da. Bu mana shunaqa boshqaruvlarni ham yo'lga qo'yish kerak deb o'ylayman. Rahmat Oloddin aka, bizda sun'iy intellekt bor. Savol bermoqchi. Raqamlarga e'tibor qaratilsa, Markaziy Osiyo davlatlarida transport xarajatlari tovarlar qiymatining 50%gacha yetmoqda. Dunyo bo'yicha o'rtacha ko'rsatkich esa 11%dan oshmaydi. Qo'shni davlatlar bilan bu sohada hamkorlikni kuchaytirish orqali transport xarajatlarini sezilarli darajada kamaytirish, tovarlarga eksporti va yetkazib berish vaqtini qisqartirishga erishish mumkinmi? Savolga. Albatta, albatta erishish mumkin. Men o'ylaymanki, Markaziy Osiyo mamlakatlari o'zaro transport xarajatlarini bir-bir bilan transport aloqalarini o'zaro kuchaytirishlari va bir paytning o'zida Markaziy Osiyo bilan chegaradosh bo'lgan, ya'ni Xitoy va Rossiya va boshqa Eron bu tarafdan va Afg'oniston orqali Janubiy Osiyo mamlakatlariga chiqish yo'l xarajatlarini ham kamaytirishi mumkin. Bunda eng katta to'siq, men o'ylaymanki, siyosiy kelishuvlarga erishish va davlatlar o'rtasida o'zaro ishonchni yo'lga qo'yish. Temir yo'l qurishimiz mumkin. Avtomobil yo'lini ham qurishimiz mumkin. Lekin avtomobil va temir yo'ldan foydalanishga kelganda, undan qandaydir maqsadlarga erishish yo'llarida foydalanib, siyosiylashtirilishi oqibatida xarajatlar yana ham ortib ketishi mumkin. Chunki qurilgan xarajatlarni, qurilgan yo'llarni, temir yo'l va avtomobil yo'llariga ketgan xarajatlarni ham chiqarib olish kerak-ku. Shuning uchun siyosiy ishonchni kuchaytirish muhim deb hisoblayman. Yuqorida aytilgan gaplarga qo'shimcha tarzda yana shuni ham alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Bizdagi o'sha transport sohasidagi ham asosiy muammo bu yo'llarda yoki o'sha temir yo'llar qayta qurilishi emas, bor biz potensiallarimizdan ham to'g'ri foydalana olmasligimiz. Masalan, bu bilan nima demoqchiman? O'sha transport sohasida hujjatlarni olish, rasmiylashtirishni hammasini raqamlashtirish kerak. Bu borada biz o'sha Yevropa ittifoqi davlatlarining tajribasidan foydalansak bo'ladi. Bu o'z navbatida vaqtni qisqartiradi, xarajatlarni kamaytiradi, qog'ozlar boshchilikni yo'qotadi, byurokratik to'siqlarni olib tashlash mumkin-da. O'z navbatida bu hamchi qaysidir ma'noda qog'ozlarning kam ishlatilishi atrof muhit uchun o'sha iqlim o'zgarishi ham kichik bo'lsa-da hissa qo'shadi deb o'ylayman. Tushunarli va xulosa o'rnida aytishimiz mumkinki, va mana shunday loyihalarni yo'lga qo'yilishi bir qadimda bo'lganidek Buyuk Ipak yo'li singari yana bir mintaqani shu bir nufuzini yana iqtisodiy jihatdan ham oshirish imkoniyatini albatta yaratib beradi. To'g'rimi Kamoliddin aka? Xuddi shunday, integratsiyaning asosiy maqsadi insonlarning, g'oyalarning, tovarlarning va xizmatlarning erkin harakatlanish imkoniyati, qobiliyati. Lekin hali mintaqa davlatlari o'rtasida chegaralar turibdi. Misol uchun Yevropa ittifoqiga boradigan bo'lsangiz, u yoki bu davlatga o'tayotganingizda faqatgina o'sha 3 ta tilli yozuvni ko'rasiz xolos. Yevropaning ichki chegaralari mavjud emas. Lekin hali mintaqada, mana Markaziy Osiyoda aytaylik, qo'shni Turkmanistonga borish uchun viza olish kerak. Ya'ni bizning demakki integratsiyamiz yoki mana shu davlatlar va millatlar xalqlarining birlashishi bu yagona taqdir va yagona demakki jon saqlash yoki o'sha globallashgan dunyoda o'zining xavfsizligini va umrini ta'minlashning yagona sharti ekanligi to'g'risidagi tafakkur ham davlatlarda va xalqlarda hali biroz farqli. Misol uchun qo'shni Qozog'iston bugun ancha jiddiy geosiyosiy bosimlar ostida. Lekin aytaylik, Turkmanistonda yoki Tojikistondagi siyosiy tafakkur biroz farqli. Mintaqaning markazida joylashgan O'zbekiston bugun yuqori darajada siyosiy iroda ko'rsatyapti. Yuqoridagi bir qancha sujetlar bu ikki taraflama munosabatlarni ifodalaydi, mintaqaviy integratsiyani emas. Ya'ni O'zbekistonning Qozog'iston bilan, O'zbekistonning Qirg'iziston yoki Tojikiston bilan munosabatlari bugun juda ham ijobiy. Jumladan Turkmaniston bilan ham bir yashirincha yoki oshkora ziddiyatlar mavjud emas. Lekin Turkmanistonning neytrallik siyosati va qo'shilmaslik siyosati
Mana bu hali o'ylab ko'rilishi kerak bo'lgan ish, chunki bu siz integratsiya bo'lmaydi. Tushunarli va mana shunday yondashuvlar, mana shunday fikrlar asosida rivojlanish yo'lida ketyapmiz va nasib qilsa yaqin vaqtlar ichida bu kabi berilayotgan mana bu minbarlardan turib aytilayotgan takliflar ham kelajakda o'z samarasini ko'rsatishiga ishonamiz va biz davlat va jamiyat manfaatlari uchun aytiladigan har qanday fikr egalariga jonli efirda doimo minbar berishga tayyor ekanligimizni ma'lum qilamiz. Renessans minbari sizning ham minbaringiz. Har kuni soat 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat katta.